Bachadon bo'yinda ozgina qizarishlar bor ekan. Hozir qo'yib bo'lgandan keyin svichalar yozib beraman, o'shani bir turbish kun qilasiz uyda. Aynan ayolimizga, to'g'risini aytsam, yaqinlarim juda ko'pchilikka tavsiya qiladigan spiral bu aynan kumushni dumaloqligini. Ya'ni men bu kalsonlikdan qilaman, sababi aynan bunda botib qolish yoki bo'lmasa nima deydi, biron joyga kirib qolish ehtimolligi kam. Metalli kamligini hisobiga bunda ayolimizga nojo'ya ta'sir ko'rsatishi kam. Aynan kesirva bilan to'qadigan ayollarimizga ham men shuni doimo qo'yib yuboraman. Shuning uchun meni sevimli spirallarimdan biri hisoblanadi, aynan kumush spiral. Mana plastmassa holatida, mana shu yerning o'zi qo'yiladi. Juda ko'pchilik spiral deganda katta, uzun holatda tushunadi. Yo'q, faqatgina mana bu yer qismi qo'yiladi. Spiral adaptatsiya davri bor o'zini. Ya'ni 5 oygacha adaptatsiya davri bo'ladi. Kam-kam qon kelganda bo'lishi mumkin. Yoki hayz siklini ko'payishi mumkin. Bular hammasi tabiiy holat hisoblanadi. Agar juda ham haddan tashqari ko'p qon keladigan bo'lsa, iloji yo'q, unda spiralni qanaqa joylashganini yana ko'rish kerak bo'ladi. Bir hafta o'zingizda asraysiz. Bir hafta og'ir ko'tarmaslikka harakat qilasiz. Mana qo'yildi. Bo'ldi. Spirallar qanday turganligini va qanday joylashganligini har doim ko'rib yuboraman. Sababi ertaga ayolda ham muammo chiqmasligi uchun va o'zimda yana muammo bo'lmasligi uchun. Hozir ayolimizga spiral juda ham yaxshi joylashdi.